qiryapsizmi yoki hovli? Ikkalasini bitta qilgan holatda sizlarga o'yin obzorini qilishga keldik. Qani, ko'raylikchi, sizlarga yoqadimi? Bir barg tushsa, o'rmon yana jim bo'ladi. Bir to'lqin o'tsa. Hurmatli obunachilar, bu xonadonimizning orqa eshigi edi. Bu xonadonimiz 100 kvadratdan iborat bo'lgan to'rt xonali xonadonimiz hisoblanadi. Insonning g'ami ham bundan farq qilmaydi. Ko'p narsaga ega bo'lish dunyoni keng qilmaydi. Aytib o'tganimdek, ikkinchi eshigimiz oldi eshik. Bu xonadondagi eshigimiz. Bu mehmonxona